Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzurunda sunumuz. Qınam istiklalar ekranımızda olsun. Xitay Tayvan boğazıda yeni hareket kullandı. Xitay Tayvan boğazıda közetçilik kılış ve kanun icra kılış namında yeni hareket kullanıp zomigerlik hareketini devamlaştırdı. Fransiya Xalqaro radiosining xabar qilishicha, Xitoy Fujian dengiz ishlari idorasi va Sharqi dengiz qutqizish idorasi 17-avgustdan boshlab 18-avgustgacha birlikda atalmish 2024-yillik Tayvan bo'g'izi dengiz kuzatuvchiligi va qonun ijro qilish harakatini boshlagan bo'lib, ikki dengiz kuzatuvchi paroxoti va bir qutqizish paroxoti 30 soatdan ortiq birlikda vazifa ijro qilgan. Xitoy buningdagi asosliq maqsadining Tayvan bo'g'izining o'tirib qismidagi dengiz yo'llarini tekshirish, qatnash tashkillash va kontrol qilish, o'tib ketayotgan paroxotlarni tekshirish qatorliqlarini o'z ichiga oladiganligini da'vo qilgan. Markaziy axborot agentligining xabariga asoslanganda, Xitoy dengiz kuzatuvchilari baliq tutish tartibini saqlash bahonasi bilan Tayvan bo'g'izida kuzatuvchilik qilish va qonun ijro qilish harakati ijro qilgan. Xitoy dengiz kuzatuvchi paroxotlari Tayvan bo'g'izida ko'plab ko'rilishga boshlagan bo'lib, kishilarning diqqatini tortgan. Yaqinda yana Xitoy baliqchi kemalarining baliq tutishni to'xtatish mezgili oxirlashgan fursatdan foydalanib, Tayvan baliqchi kemalari qiyofatiga kirib olib, chegaradan halqib baliq tutganligi haqida xabarlar tarqalgan. Dengiz kuzatish idorasining bildirishicha, ular baliq tutishni to'xtatish mezgilining oxirlashishiga qarata oldin tayyorlik qilib, Xitoy tarafining kemalarining chegaradan halqib jiddiy rayonlarga kirishining oldini olish tadbirlarini qo'llangan. Xitoy markaziy televiziya stansiyasining bu haqdagi xabarida Tayvan bo'g'izining Xitoy qirg'oqlaridagi muhim dengiz transport liniyasi ekanligi, kema turlarining ko'pligi, iqimning cho'ng havo rayi va dengiz ahvolining murakkabligi va o'zgarishchan dengiz yo'llarining ko'p nuqtada kesishidiganligi, xatarlik ahvol va vaqealarning ko'p yuz beradiganligi bu rayonning Xitoy qatnash transport ministrligi belgilagan suv usti qatnash bexatarligini nazorat qilish 6 rayon 1 liniya muhim rayonning biri ekanligi da'vo qilingan. Yevropa şirketleri Xitoyning ehtiyojdan ortiq ishlab chiqarishiga qarshi turishga chaqiriq qildi. Yevropa ittifoqi Xitoy mahsulotlariga qarshi tekshirishni qaytadan boshlagan bo'lib, buningdagi asosliq maqsad Xitoyning ximiyalik mahsulotlaridan elindigan import tamojna bajini kuchaytirish uchun tayyorlik qilish ekan. Fransiya xalqaro radiosining 19-avgust xabar qilishicha, Xitoyning davlat ichki iste'mol saviyasining ojizlashishi va uy mulk savdosining yemirilishi sababli Xitoy rejimi ishlab chiqaruvchilarni chet elga yuzlantirish va mahsulotlarini chet el bozoriga olib chiqishga majbur qilgan. Bu yil yozda Xitoyda import to'lqini kuchayib, Yevropa bozoriga ta'sir ko'rsatgan. Yaqinqi bir necha hafta ichida Yevropaning ximiya sanoati sohasi boshqa sohalarga ag'ishib, beryusilni tamojna bajini kuchaytirib, Xitoy mahsulotlarining iqishiga taqabil turishga chaqirgan. Yevropa ittifoqi komiteti tekshirishni qaytadan boshlashga va terixloro iskoyanurik kislotaning import tamojna bajini kuchaytirishga qo'shilgan. Bu Yevropa sanoatining o'zini qo'g'dashdagi eng yangi harakati ekan. Bildirilishicha quyosh energiyalik batareya taxtisi, shamol turbinasi va yaqinqi mezgildagi to'kliq avtomobillarning bahosidagi shiddat bilan tövallishining ta'sirini boshdan kechirgandan keyin Yevropa yasamachiligining nurg'un sohalari navbatda o'xshash ta'sirga duch kelgan. Yevropa bilan Amerika Xitoyning ishlab chiqarish iqtidoriga kuchlik inkos qaytirgan hamda qo'g'dash tadbirlarini o'tirg'i qo'ygan. Ammo Xitoyning sanoat ishlab chiqarish iqtidori dunyo klimatining isib ketishiga taqabil turishiga yordam beradi deb o'zini qo'g'dashga uringan. Bildirilishicha, o'tgan yilning oxiridan boshlab yerlik iste'molni asliga keltirishni nishonlagan Xitoy shirkatlari mahsulotlarini chet elga chiqarishni qaror qilgan. Navbatda Xitoy uy mulk bozoridagi kasatchilik intayin iyg'ir bo'lib, 10 yil davom qilgan ko'pikning oxiri yemirilishini keltirib chiqarib, barliq qurilish kasbiga qiyinchilik elib kelgan. Xitoy Sharqi Turkistonda muhim chiqish eg'izi qilib qo'llanmoqda. Dengiz liniyasida ko'plagan davlatlar bilan talash tortishga tushgan Xitoy rejimi Sharqi Turkistonning Alatov chegara ig'izi orqali chet elga mol eksport qilishni kuchaytirgan bo'lib, Alatov chegara ig'izidan o'tgan Xitoy-Yevropa navbatchi poyezdi 40 mingdan oshgan.
Xitoy markaziy televiziya stansiya 13 avgust kiyim kechak avtomobil zapchaslari qatorliq mallar liq besilgan Xitoy Yevropa navbatchi poyezdining Sharq Turkistonning Alatov temir yo'l chegara ig'izi orqali Polshadagi Malashevichga qarab yo'lga chiqqanligini xabar qilgan. Buning bilan 2011 yili tunji Xitoy Yevropa navbatchi poyezdi Alatov orqali chegaradan chiqqandan buyon Alatov tamojnisining nazorat qilib boshqurishida qatnagan Xitoy Yevropa navbatchi poyezdi jami 40 mingdan oshgan. Oshkorlanishicha Xitoy Sharq Turkistonning turli tabiiy boyligini bulantadan qilish salmoqini oshirgandan sirt Sharq Turkistonni muhim chet el import ig'izi qilgan. Sharq Turkistondagi Alatov temir yo'l chegara ig'izi orqali qatnagan Xitoy Yevropa navbatchi poyezdining 10 mingdan oshishiga 8 yil vaqt ketgan. 10 mingdan 20 mingga yetishiga 22 oy vaqt ketgan. 20 mingdan 30 mingga yetishiga 20 oy vaqt ketgan. 30 mingdan 40 mingga yetishiga bo'lsa oran 17 oy vaqt ketgan. Xitoy Yevropa navbatchi poyezdi Sharq Turkistonni Xitoyning xalqaro kasb zanjirini taraqqiy qildirishda shunaqa Xitoy iqtisodida borgan sir muhim rol oladigan rayonga aylandirgan. Xitoy tashviqot organlari Xitoy Yevropa navbatchi poyezdining doimlik qatnash tush miqdori ko'p bo'lish, bexatar ravon qatnash qatorliq afzalliklari bilan Xitoy ichki sirtidagi xaridorlarning chuqur yoqtirishiga erishganligini da'vo qilgan. Ma'lum bo'lishicha, hozirgacha Sharq Turkistonning Alatov temir yo'l chegara ig'izi orqali qatnaydigan Xitoy Yevropa navbatchi poyezdi liniyasi jami 120 ga yetgan bo'lib, Qozog'iston, O'zbekiston, Angliya qatorliq 21 davlatga tutashgan. Kuzatuvchilar Xitoy iqtisodining yaqinqi yillarda ko'rinarli chekinganligini, Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoyati sodir qilayotgan Xitoyning Sharq Turkistonning jo'g'rafiyalik afzalligidan foydalanib, Xitoyning chet elga qaratgan chiqish ig'izi qilganligini, xalqaro bozorga yo'lga chiqqan poyezdlarning sonini xabar qilish orqali Sharq Turkistonning tinch taraqqiy qildirilayotganligidek soxta ko'rinish bilan xalqaro jamiyatni aldashga urinayotganligini bildirishmoqda. İsrailiyada zapas askarlari vazifaga chaqirildi. İsrailiya armiyasi ilgari harbiy kuch yetishmaslik sababidan harbiy xizmatdan kechirim qilingan askarlarni vazifaga chaqirishga boshlaganligini e'lon qildi. Turkiya ovoz radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, İsrailiya armiyasining bu vaqtda e'lon qilgan yozma bayonotida davlat mudofaa ministri Yoav Gallant ilgari harbiy xizmatdan kechirim qilingan va xizmat eshig'ida o'shqan zapas askarlariga harbiy kuch yetishmaslik sababidan vazifa o'tishi to'g'riliq yo'l-yo'riq tushirdi deyilgan. Bayonotda bu qarorning muntazam va zapas qismlarining ahvoli, ularning harbiy vazifa o'tash iqtidorini o'lchash, armiyaning askar sonini ko'paytirishni planlash bosqichi doirasida chiqarilganligi bildirilgan. Bayonotda armiya tayyorlik xizmatlarini tamomlagandan keyin zapas askarlarining iltimosini qabul qilishga boshlaydi. Zarur topilganda vazifa o'tashga tegishli deb qaralgan askarlar har qaysi qismlarga taqsim qilinadi deyilgan. Hamas İsrailiyaning harbiy avtomobillarga hujum qildi. Falastin qarshilik ko'rsatish harakati Hamasning qurolli qismi Izzuddin al-Qassam brigadalari G'azza rayonining janubidagi Rafah shahrida İsrailiya armiyasiga tava 5 harbiy avtomobilga hujum qilgan. Turkiya ovoz radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, İsrailiya armiyasiga tava 3 tanka, 1 harbiy transport mashinasi va 1 topi ittirish mashinasiga tantarbiya maydoniga yaqin joyda Yasin 105 nomliq boshqarilgan bombalar orqali hujum qilingan. Hamasning bayonotida İsrailiya askarlari ichida odam o'lish va yaralanish ahvoli ko'rilmaganligi to'g'risida hech qanday ma'lumot berilmagan. G'azza rayonining janubidagi Rafah va Xan Yunus shaharlariga besib kirgan İsrailiya askarları bilen Palestin qarışlıq görüstüş grupları otrisidiki toqunuşlar davamlaşmaqda. Hürmetli körmelerimiz, şuna qılıb bugünkü xəbərlərimiz müşərdə axırlaşdı. Ədik proqramımız görüşkücə, aman boğa istər. Assalamu aleykum və rahmetullah.